Siz kirlaringizni haliyam qo'lda yuvyapsizmi? Unda biz sizga 15 foizdan 25 foizgacha chegirma asosida bo'lgan avtomat kir yuvish mashinalarini tavsiya etamiz. Bilaman, siz sovuqdan aziyat chekyapsiz. Men sizga Ishonch savdo do'konidagi 15 foizdan 30 foiz chegirma asosida bo'lgan konditsionerlarni tavsiya etaman. Hali uyingizda gaz yo'qmi? Unda men sizga Ishonch savdo do'konidagi elektr tokidan ham ishlaydigan 15 foizdan 25 foizgacha chegirmada bo'lgan gaz plitalarni tavsiya etaman. Uyingizdagi eski sovutgichlaringiz yaxshi sovutmayaptimi? Unda men sizga Ishonch savdo do'konidagi 15 foizdan 30 foizgacha chegirma asosida bo'lgan sovutgichlarni tavsiya etaman. Siz haliyam vaqt o'tkazib, dovada ovqatlarni isityapsizmi? Unda men sizga Ishonch savdo do'konidagi 15 foizdan 20 foizgacha chegirma asosida bo'lgan mikroto'lqinli pechlarni tavsiya etaman. Ishonch savdo do'konidagi barcha tilla taqinchoqlarga 10 foizdan 15 foizgacha bomba chegirma. Bu chegirmamiz 31-yanvargacha amal qiladi. Ishonch, hayotni hozirdan boshlang.